Ota-onamni Umra safariga jo'natmoqchiman, lekin menga narxidan ko'ra sharoiti muhim bo'lsin deganlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Biz juda ham chiroyli sharoitda sizni ota-onalaringga tayyorlab qo'ydik. Eng asosiysi rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi orqali Umra safariga borishni sizlarga tavsiya qilamiz. Va sharoitlarimiz Madina Munavvarada 100 metr masofadagi Shinam Gasnitsa, Makka Mukarramada 700 metr masofadagi piyoda haram hududiga kirib chiqa olish mumkin bo'lgan Gasnitsani tayyorlab qo'yganmiz. Xona joylashuvlari 4-5 kishilik xona joylashuvlari asosida bo'ladi. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, Madina Munavvara ziyoratlari, Makka Mukarrama ziyoratlari Qizil dengiz sayohat firma hisobidan. Ota-ona Madina Munavvarada Ravza-i Sharifga albatta tashrifni amalga oshirish kerak degan akalarimiz Ravza-i Sharifga tashrif masalasida alohida ishchi guruh o'z faoliyatini olib boradi. Barcha ziyoratchilarimiz Ravza-i Sharifga tashrif qilishadi inshaalloh, Xudo xolasa. Va undan tashqari 50 boshlarimiz har bir reysda birga borib birga kelishadi. Albatta yo'l boshchi 50 boshchilari bo'ladi. Xudo xolasa aeroportda kamzil, bejik, sumka, vizalarni taqdim etiladi. Qaytishayotganda 5 litrli Zamzam suvlari hadiya sifatida taqdim etiladi. Ota-onalaring avtobusda yoki samolyotda dam olishga qiynalishmasligi uchun xuddi shunaqangi maxsus yostiqchalarni ham tayyorlab qo'yganmiz. Ya'ni suyanishganda boshlari aqabaqa ketib qolmaydi, xotirjam dam olishadi. Buni ham aynan meni obunachilarim uchun qo'shib bonus sifatida beramiz. Xudo xolasa qaysi sanalarga reyslar bor deganlarga eng arzoni $995 dan 5-iyulga reysimiz bor Toshkentdan. Toshkentdan yana reys so'raganlarga 30-iyun Toshkent Jidda, 7-iyul Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz bor. Narxlariga keladigan bo'lsak $1040 dan qilib belgilaganmiz. Va 1-iyul, 7-iyul, 8-iyul, 15-iyul, 22-iyul, 29-iyul sanalariga Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz amalga oshiriladi. Aynan ushbu reyslarimizni narxini esa $1050 dan qilib belgilaganmiz. Xudo xolasa Umra safariga bormoqchimisiz? Ko'pchiliksiz 5 kishi, 6 kishi hozirroq bizga aloqaga chiqinglar. Narxlardan chegirmalarimizni ham qilib beramiz. Eng asosiysi rasmiy litsenziyaga ega firma nima deydi? Hech kimda bo'lmagan shart-sharoitlar aynan bizda. Xudo xolasa aziz vatandoshlar, bizga aloqaga chiqib, onlayn joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. O'zbekistonning 12 ta viloyatidan hamda qo'shni Tojikistondan bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Videomizga bitta like bosib, kommentariyaga yaxshi tilaklarni yozib qoldirib, Umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga aynan mana shu videomizni ulashib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda diydor ko'rishguncha